Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Yana sizlar bilan konfliktlar sotsiologiyasi darsimizda ko'rishib turibmiz. Man Dilsora Komil, Dilsora Fozilova Kanadadan sizlar bilan bog'lanyapman. Dam olish kunlarini yaxshi o'tkazib, kuch-quvvatga to'lib qaytgan bo'lsanglar, bugun yana konfliktdan boshlaymiz bo'lmasam. Man hozir PowerPoint'imizni sizlar bilan bo'lishishdan oldin agar e'tibor bergan bo'lsanglar, Telegram kanalimizga naqa tashladım. Konflikt doğrusu yazılgan bir narsa tashlagan edim. Hozir şunu sizlarga o'qib beraman va tushuntirib beraman. Demek ijtimoiy konflikt nima? Har bitta videoni bo'lishganda o'sha to'g'risida ozgina gaplarni ham yozyapman. Agar o'qib borayotgan bo'lsanglar juda ham yaxshi. Demek ijtimoiy konflikt nima? İctimai konflikt odamlar yoki guruhlar o'rtasida manfaatlar, qadriyatlar, istaklar va maqsadlar to'qnashuvi sababli paydo bo'ladigan ixtiloflardir. Kamyob resurslar tufayli ziddiyatlarning paydo bo'lishi inson jamiyatlari yaratilgandan buyon kuzatib kelingan va jamiyatshunoslik fanining uch asosiy teoriyalaridan bittasi konflikt teoriyasi hisoblanadi. Ba'zan sotsiologlar hazillashib, konfliktlar jamiyatning tuz va ziravorlaridir. Konfliktsiz jamiyat bemaza ovqat kabi zerikarlidir deyishadi. Konflikt jamiyatning buyuk sahnasida cheklangan resurslar, dunyoqarashlar, bir-birini rad etuvchi ma'lumotlar yoki raqobatdosh istaklarning to'qnashuvidan paydo bo'ladigan dramatik syujetli burilishni eslatadi. Konflikt ijtimoiy ishqalanishga o'xshaydi. Shu joyga e'tibor beringlar, masalaga savolim bor shundan keyin. Konflikt ijtimoiy ishqalanishga o'xshaydi. U ijtimoiy ishqalanish tufayli jamiyatning energiyasini oshirish hisobiga taraqqiyot va innovatsiyani rag'batlantirishi mumkin. Ammo unda jamiyatni ag'dar-to'ntar qilib yuborish potensiali ham bor. Konflikt jamiyatning dinamik yoki dinamik raqsi o'laroq tarix jarayonlarida ijtimoiy qarama-qarshiliklar oqimini shakllantirib boruvchi kuchdir. Konfliktlar ijtimoiy normalarni o'zgartiradi, iqtidorlarni charxlaydi, hukumatlarni tahlikaga soladi, siyosiy qudratni bir guruh qo'lidan olib, boshqa bir guruh qo'liga tutadi. Konfliktlar jamiyatning adolatli jamiyat yaratish jarayonida ishtirok etadigan juda muhim to'qimasidir. Bu yozganim bugungi darsimiz bilan judayam aloqador. Manga endi chatda yozinglar. Mana shu yozganimdan nimani tushundinglar? Demak, bu konfliktlarni qanaqa funksiyasi to'g'risida gap ketyapti bu yerda. Demak, biz aytyapmizki, agar e'tibor bersak, biz aytyapmizki, konfliktlar inson jamiyatlari yaratilgandan boshlab kamyob resurslar ustida konfliktlar bo'lgan va bu har doim davom etib kelyapti deyapmiz. Demak, sotsiologlar hazillashib, konfliktlar jamiyatni tuzi bilan ziravorlarga o'xshaydi. Demak, konfliktsiz jamiyat yo'q va bo'lishi ham mumkin emas. Agar konfliktsiz jamiyat bo'lganda, agar shunaqa imkoniyati bo'lganda, u juda zerikarli jamiyat bo'lardi deyapmiz. Undan keyin aytyapmizki, jamiyatda konfliktlarni roli judayam katta deyapmiz. U o'sha buyuk sahnasida, jamiyat sahnasida cheklangan resurslar, bir-biriga to'g'ri kelmaydigan dunyoqarashlar, raqobatdosh istaklar va shularning natijasida paydo bo'ladi. Keyin bizni iqtidorlarimizni charxlaydi deyapti. Bizni mehnat qilishga majbur qiladi. Boshqalar bilan raqobatga olib kiradi. Buni natijasida rivojlanish bo'ladi. Buni natijasida o'sish bo'ladi. Demak, yangi ixtirolar bo'ladi deyapmiz. Endi sizlar menga mana shu buni eshitgandan keyin konflikt to'g'risida qanaqa fikrlar o'tib boshladi fikrlaringizdan? Shuni demak chatda yozinglar, men o'qiyman imkon qadar. Ungacha men hozir PowerPoint'imizni sizlar bilan bo'lishaman.
Hani yaz ilacı. Zilalayt yaptı. Kentlik hem kereklik cereyan eken. Cüdeyi hem kerek cereyan. Hop, yana nemele ut yaptı fikrimizden. Kentlik bu megen de cemiyetimiz. Kanaka cemiyet bulardı. Kentlik yok de bayt. Buluşu mümkün mü kentliksiz cemiyet? Kentliksiz cemiyet yakşı cemiyet mi? Zirikarlı yok. Cüdeyim yakşı. Cüdeyim yakşı. Ozodaxon. Zilalı. Cüdeyim doğru. Konfliktsiz cemiyet yok. O zerikerli dedik. Konfliktli bizi için cüdeyem kerek iken. Hoş. Konflikt nazaryası doğrusu da yapırken dedik. Bana asıl bir göz yaptılar. Konflikt bir murakkep içtimai cereyon hesablanıp o cemiyetini hem regreske hem progreske olup kele oladı. O usuz cemiyette turup polish vücutka kelishi mumkin. Judayam yaxshi fikr. U judayam murakkab jarayon. Judayam to'g'ri. Biz uni tushunishga harakat qilamiz. Kamchilikda judayam murakkab jarayon. Demak, u progressga, ko'proq progressga olib keladi. Yaxshi tomonga bo'lsa ham, yomon tomonga bo'lsa ham, faqat biz oldinga ketamiz. Jamiyatda turib qolish bo'lishi mumkin. Judayam to'g'ri. Ba'zi bir jamiyatlarda agar Bazı bir cemiyetlerde biz mana dünyavi cemiyetlerini ve seküler yok ki sakral deyimiz. Yok ki bu masam dini cemiyetlerini olamız. Bazı bir dini cemiyetlerde adamla hareketlenişten toxtap kalışı kuzatılgen. Sebabını mı? Ule demek cüdü kop vaxtını bana şu itikotge birgen yani o şey bir Buddala'ya sığınış buladı mı? Yok ki başka mı? Buldu şunga sığınsam buldu, sığınsam hemen her şey uzi keledi. Yok ki bulmasam, ben sığınsam uşa Budda hudası bana hayatımı yakış kılıp koyadı degen çok güçlü inanç bu ise misal için. Demek ula hareketten tuhtaydı, rakabetten tuhtaydı. Rakabetten tuhtaygen cemiyette usuş bulmaya. Şu tarihten şuna kadar cemiyetle kuzatılgen de rakabetten tuhtaygen cemiyetle de demek usuş bulmaya. Demek biz Konflikt teoriyasının içine kirib boryapmiz. Konflikt teoriyasi juda murakkab teoriya bo'lgani uchun biz mana shu kursimizda oxirigacha uni ozgina-ozginadan tushunib boraveramiz. Demak, konflikt teoriyasi nima edi? Birinchi argumenti jamiyatni tushunishda ziddiyatlarning va ixtiloflarning markaziyligi. Ya'ni biz agar konflikt linzasidan ko'radigan bo'lsak, Bizde bana üçte asosiy linza bor. Strukturali funksionalizm deyimiz. Structural functionalizm deyiladi. İkincisi symbolic interactionalizm. Yani bu simbolla bilen orkalı düşünüş cemiyatı. Ve üçüncüsü konflikt teoriyası. Demek bana şu üçüncü konflikt teoriyamızda cemiyetteki ziddiyetle, ihtilafla, rakabet, kelishmovchilikli cemiyette merkezde duradı. Biz nimege karamaylik, şuna bir linza takvalamız gözümüzge, nimege karamaylik biz rakabet kuramız, ziddiyet kuramız, ihtilaf kuramız, kelishmovchilik kuramız, ya ki bu mesela musabaka kuramız. Deyilik ikide koşunu oladigen bu sek cemiyette. Bittesini tam misal balara bulup olsa, ikincisi tamını açadı, onu yani onunla balara bulup koyuşu mümkün. Nimani ko'ryapmiz? Demak, bu yerda musobaqa ko'ryapmiz. Yoki sinfda mana deylik Zilolaxon bilan Ziyoda ikkalasi bitta partada o'tiradi i ikkalasi qani kim ko'proq yaxshiroq ball oladi mana shu qaysidir darsdan deb ikkalasi musobaqaga kirishishi mumkin. To'g'rimi? Yoki bo'lmasam qanaqadir grant beriladigan bo'ldi va mana shu o'quv maktabda, universitetda eng yaxshi o'qiydigan o'quvchilar qaysidir musobaqaga qatnashish orqali mana shu grantni olishi mumkin. Demak, bu yerda bir necha student musobaqaga kirishadi, raqobatga kirishadi. Nima uchun? Chunki grant bitta yoki ikkita. Mana shu grantni yutib olish uchun harakat qiladi. Yoki bo'lmasam Amerika green karta beradi. Green karta olish uchun hamma dunyoni hamma yog'idan odamlar o'sha green kartaga haligi topshiradi.
Dokument topşiradi. Nima uchun? Chunki green card kamyob resurs. O'shani olish uchun hamma harakat qiladi. Demak, konflikt teoriyasi jamiyatda bo'layotgan hodisalarni hammasini mana shu ziddiyatli ixtiloflar, raqobat, demak, musobaqa to'qimasida ko'radi. Sotsiologiya va sotsial psixologiya degan ikkita yo'nalishi bor konflikt teoriyasini. Birinchisi sotsiologiya. Demak, biz sotsiologiya orqali mana shu konflikt teoriyasini jamiyatda bo'ladigan voqealar orqali kuzatamiz, analiz qilamiz. Sotsial psixologiya o'tgan safargi darsimizda aytdikki, yoki strukturaga qaraymiz, yoki bo'lmasam sotsial psixologiyaga qaraymiz. Bittasi makro darajada tushuntiradi, institutlar o'rtasidagi konfliktlar, katta-katta haligi finansiy yoki siyosiy guruhlar o'rtasidagi konfliktlar, davlatlar o'rtasidagi konfliktlar. Buni demak strukturaviy o'rganish bo'ladi. Yana bir mikro darajadagi qarash bor, bu sotsial psixologiya deyiladi. Demak, sotsial psixologiyada biz ko'proq odamlarning ruhiyatidagi o'zgarishlar, guruhlar o'rtasidagi o'zgarishlar, nima uchun bu guruhlar demak nimanidir ustida kelisholmayapti, bu yerda tarafkashlik bo'lishi mumkin, diskriminatsiya bo'lishi mumkin, bir millat yoki elat yoki din yoki irq boshqa bir irq guruh dinni kamsitayotgan bo'lishi mumkin. Demak, bu mikro darajadagi psixologiya, sotsial psixologiya hisoblanadi. Demak, konflikt teoriyasi deganda biz uchta to'rtta katta katta narsaga qarayapmiz. Birinchisi, jamiyatni biz ziddiyatlar orqali ko'ramiz. Ikkinchisi, uni ikkita katta katta yo'nalishi bor, sotsiologiya va sotsial psixologiya. Bittasi makro darajada qarasa, bittasi demak mikro darajada qaraydi. Jamiyat bu resurslar yetishmovchiligi sababli doimiy konfliktlar maydonidir. Demak, hozir men o'qib berganimda e'tibor bergan bo'lsanglar, jamiyatda konfliktlar doim bo'ladi. Kamyob resurslar nima degani? Resurslar nima degani? Kamyob resurslar degani, demak, nimaniki ustida raqobat bo'lsa, o'sha kamyob resurs hisoblanadi. Mana misol uchun grant bo'lsa, universitetda hammaga grant bo'lmaydi, bermaydi. Bitta, ikkita, o'nta, yuzta bo'lishi mumkin. Demak, bu kamyob resurs hisoblanadi va studentlar mana shuni ustida musobaqaga kirishadi. Yoki bo'lmasam, deylik, kamyob resurslarga qudrat, mana eng kamyob resurs qudrat degani. Ya'ni hokimiyat tepasiga bitta odam kelishi mumkin, yoki bitta partiya kelishi mumkin, yoki bitta guruh kelishi mumkin. Demak, bu eng kamyob resurs hisoblanadi. Unga yetib borish uchun eng zo'rdan zo'r chiqish kerak, to'g'rimi? Demak, juda ko'p musobaqalardan o'tib yoki raqobatlardan o'tib, oxiri biz o'sha demak eng kamyob resurs bo'lgan demak qudratga da'vogarlik qilishimiz mumkin. Agar esinglarda bo'lsa, Marks nima degan edi? Marks aytgan ediki, insoniyat tarixi insonlar o'rtasidagi konfliktlar tarixidir degan. Demak, insoniyat tarixini qayeriga qaramaylik, xoh uni Fransiya bo'lsin, xoh O'zbekiston bo'lsin, xoh Turkiya bo'lsin, xoh Amerika bo'lsin, xoh 1-asr bo'lsin, xoh 10-asr bo'lsin, xoh 21-asr bo'lsin, qaysi jamiyatga qaraydigan bo'lsak, qaysi guruhga qaraydigan bo'lsak, biz o'sha joyda resurslar yetishmovchiligi sababli bo'ladigan demak konfliktlarni ko'ramiz. Demak, insoniyat tarixi mana shu konfliktlar tarixi. Agar biz shunaqa deb o'ylamasak, konflikt teoriyasi sotsiologiyaning eng katta teoriyalaridan bittasi bo'lmagan bo'lardi. Agar qaysidir jamiyatni yoki qaysidir davrni konfliktlarsiz ko'rish mumkin bo'lsa, bu sotsiologiyani asosiy teoriyasi bo'lmasdi. Sotsiologiyani asosiy teoriyasi bo'lishi uchun har qanday jamiyatda va har qanday haligi muhitda yoki davrda o'sha jamiyatni tushuntirib bera olishi lozim. O'sha jamiyatni tushuntirib berib bilish kerak. Mana o'sha strukturaviy funksionalizmni oladigan bo'lsak,
u qaysi jamiyat bo'lishidan qat'iy nazar jamiyatdagi strukturalarni va ularni vazifasini o'rganadi va o'sha linza orqali bizga tushuntirib beradi. Yoki o'sha ifodali yoki simvolli munosabatlar teoriyasini o'rganadigan bo'lsak, u yerda hamma jamiyatda biz til ishlatamiz, biz simvollardan foydalanamiz, jamiyatimiz har bitta narsamizda o'zini ma'nosi bor, ma'nolar yig'indisi hisoblanadi. Demak, bu ham hamma jamiyatni tushuntirib berib biladi. Shulardan bittasi konflikt bo'ladigan bo'lsa, demak, konflikt ham jamiyatdagi har qanaqa jamiyat, har qanaqa davrda bizga tushuntirib bera oladi. Agar biz konflikt teoriyasini, mana Marks bizga birinchi bo'lib konflikt teoriyasini tanishtirganida, agar e'tibor qaratgan bo'lsak, u nima deydi? Jamiyatda har doim ixtiloflar bor, konfliktlar bor. Ishchilar bilan mulkdorlar o'rtasida, sinflar o'rtasida, qullar va quldorlar o'rtasida, ustozlar va shogirdlar o'rtasida, yoki bo'lmasam do'stlar o'rtasida, dushmanlar o'rtasida, qo'shnilar o'rtasida, yoki bo'lmasam erkaklar va ayollar o'rtasida, yoshlar va qarilar o'rtasida, jamiyatda qanaqa kategoriyalar bo'lsa, hammasini o'rtasida demak konfliktlar bor ekan. Xo'sh, endi biz nima qilishga harakat qilamiz bugungi darsimizda? Biz bugungi darsimizda demak o'sha konfliktlarimizni funksiyasini tushunishga harakat qilamiz va shu bilan birga konfliktlarni qanaqa qilib kategoriyalash mumkin degan savolga javob berib boramiz. Agar biz e'tibor beradigan bo'lsak, jamiyatda har xil konfliktlar bor, to'g'rimi? Lekin mana shu konfliktlarni bitta konfliktni oladigan bo'lsak, bir nechta taraflama buni o'rganish mumkin. Agar mana misol uchun Fransiya revolyutsiyasini oladigan bo'lsak, Fransiya revolyutsiyasi nimaga bo'lgan edi? Bir nechta, demak, kategoriyalarga bo'lib o'rganishimiz mumkin. Shulardan bittasi konfliktga kiradigan taraflarni o'rganishimiz mumkin. Ya'ni mana shu Fransiyaning revolyutsiyasida qaysi tomonlar bir-biri bilan konfliktga kirgan edi? Davlat bilan kim edi? Xalq deylik. Davlat bilan xalq konfliktga kirdi va revolyutsiya sodir bo'ldi. Xo'p, bu bitta kategoriya. Konfliktlarni sabablari nima edi? Demak, biz endi konfliktlarni sabablariga kirib boramiz. Qanaqa resurslar ustida, demak, yetishmovchilik bo'ldi yoki bo'lmasam xalq nimaga xafa edi, hukumat nima qilayotgan edi? Demak, biz sabablariga kirib boramiz. Katalistlar, xo'p, agar mana shu sabablar bilan o'sha jamiyat uzoq vaqt yashagan bo'lsa, nimaga birdaniga inqilob bo'ldi? Uni tezlashtiruvchi hodisalar nima edi? Katalistlari nima edi? Degan yana bitta savolni berishimiz mumkin. Demak, bunda biz uni haligi taraflarni o'rganmaymiz, sabablarni o'rganmaymiz-da, o'sha inqilobga sabab bo'lgan katalistlarni o'rganamiz. Yana savol berishimiz mumkin. Demak, bu revolyutsiyani yoki inqilobni qaysi linzalardan ko'rish mumkin? O'sha paytdagi qarashlar qanaqa edi? Kimlar qanaqa interpretatsiya qildi o'sha inqilobni? Qaysi tomonlar yoki kimlar, qaysi olimlar? Olimlar nima deb o'yladi? Savdogarlar nima deb o'yladi? Siyosatdonlar nima deb o'yladi? Qonunchilar nima deb o'yladi? Xalq nima deb o'yladi? Demak, bitta revolyutsiyani bir nechta perspektivadan yoki bo'lmasam linzadan ko'rish mumkin. Yana savol berishimiz mumkin. Bu konfliktdan yoki o'sha inqilobdan maqsad nima edi? Bu endi umuman boshqa savol. Unda sabab ham emas, qaysi tomonda emas, maqsad nima? Agar hokimiyatni og'darib, boshqa odamni olib kelish maqsad bo'lsa, xo'p, mana shu maqsadni orqasida turgan kuchlar kimlar edi? Keyingi savolimiz, qudrat dinamikalari. Mana shu maqsadni orqasida turgan guruhlar yoki bitta shaxs yoki insonlar kimlar edi? Mana shu revolyutsiyani sodir bo'lishda qanaqa strategiyalardan foydalanildi? Va buni o'sha ijtimoiy kontekstda bo'layotgan muhit qanaqa edi? Va natijalar nima bo'ldi?
Demek her bitti konfliktini bana şunca savol bilen tekşiriş mümkün. Bana oziyle hazır uylap kuruyla bitti konfliktini olamız. Hazır ki cemiyatımızda bulyatken konfliktlerden bittesini olamız. Yani de bu Fransiyan revolüsyası mı? Hazır ki cemiyatımızda bulyatken demek konfliktlerden bittesini. Değilik. Kanaka konflikt var bizde cemiyatımızda. Kan yazıyla çı. Kanaka konfliktlerini olup bana şu hazır biz yazgen dersemiz bu içe tekşirip kuruşsak bu lada. Kanaka konfliktle en muhum konfliktle de bu ile izle. Bana fikirle. Bizde davramızda bu yatken yok ki bizde cemiyatımızdaki en muhum yok ki bu mesela cemiyatın merkezindeki konfliktlerden bir tiktasını yazı ilacı. Kimle ortasında konflikt var diye bu ilacı. Ana işte yapsın. Gender tengligi orientasiya ve başkalar. Cüdeyem yaşı. Demek asıl bir gayet yaptılar ki gender tenglik. Hop, gender tengligini olamız. Sotuvçu ve mijoz. Cüde hem yaxşı uçkun. Demek gender tengligini olamız. Davlatlar ortasında. Davlatlar ortasında her doim bo'ladi konflikt. Doğru mu? Agar biz misol oladigan bo'lsak, qaysidir davlat bilan qaysidir davlatni deb olishimiz kerak. Mana misol uchun Rossiya bilan Ukrainani olish mumkin, Armaniston bilan Ozarbayjonni olish mumkin, Eron bilan Eronning ichki anaqalarini olish mumkin yoki bo'lmasam Falastin bilan Isroilni olish mumkin. Bu davlatlar o'rtasida konfliktlar uzoq vaqtdan beri davom etib kelayotgan konfliktlar hisoblanadi. Kelinglar gender tengligini olaylik, chunki qani ko'ramiz bizda mana shu sxemamizga tushadimi? Demak, konfliktga kiruvchi taraflar kimlar? Gender tengligi masalasida yoki genderlar o'rtasidagi konfliktda konfliktga kiruvchi taraflar nima? Kimlar? Demek konfliktga kirayotganlar erkekler ve ayollar, iki cins vakilleri. Juda ham to'g'ri Zilola. Xo'sh, konfliktning sabablari nima? Gender tengligi bo'yicha bo'layotgan uzoq davom etayotgan konfliktning sabablari nima? Demek kutib o'tirmayman, ko'p vaqtimiz ketmasin. Konfliktning sabablari. Demek bu konfliktni sabablari jamiyatimizdagi struktura. Juda ham to'g'ri Asilbek. Standartlar yozaveringlar, men o'qiyman. Huquqlarni tengmasligi juda ham to'g'ri Zilola. Demek inson tarixidan biz mana shu ijtimoiy struktura tuzilib kelgan. O'sha biz o'tgan safargi darslarimizda aytdikki, shu ijtimoiy ibtidoiy jamoa tizimlaridan boshlab demak bizda haligi vazifalarni bo'lanishi boshlangan ayollar bolalari bor uchun o'sha joylariga yoki uylariga yaqinroq joylarda turib bolalariga qaragan ularni emizgan ovqatini bergan erkaklar chiqib borib demak ov qilib kelgan qiyinroq og'irroq ishlarni qilgan ayol kishi farzand ko'targani uchun uni organizmi noziklashgan ba'zi bir holatlarda har xil bosqichlarni bosib o'tgan organizm natijada nima bo'lgan? Ayollarni qiladigan ishlari boshqacha, erkaklarni qiladigan ishlari boshqacha bo'lib qolgan. Keyinchalik nima bo'ldi? Ayollarni kiyadigan kiyimlari boshqacha, erkaklarni kiyadigan kiyimlari boshqacha bo'ldi. Boshida hamma ozgina haligi tolli barglarni o'rab yuravergan u yoq bu yoqga, to'g'rimi? Keyinchalik ularni kiyimlari boshqacha bo'ldi. Keyin undan keyin stillari boshqacha. Hozir mana fashion bo'lib ketgan, har xil boshqacha bo'lib ketdi. Ularni ishlarini o'rtasida qiladigan vazifalarini o'rtasida hamma narsada juda katta farq boshlandi. Demak, erkaklar dominant guruhni tashkil qildi va ayollarda juda ko'p haq-huquqlar yo'q edi oldin. Ular saylovlarda qatnasha olmasdi, ular mulkka egalik qila olmasdi. Ular hatto ajralib qolib, mabodo oilada ajrashish bo'lsa, bolalarini ham ola olmasdi. Otasi olib qo'yardi. Agar ayol qiz va o'g'il bo'lsa, mulkka o'g'il egalik chiqardi, qiz egalik chiqmasdi. To'g'rimi? Juda ko'p erkinliklari. Universitetlarda o'qishga yaqin mana 1900 nechinchi 30 nechinchi yillargacha umuman haqqi yo'q bo'lgan ayollarni universitetda o'qishga juda ko'p. Mana Kanadada birinchi injenerlik fakulteti tuzilganda qizlar o'sha qizlar uchun bitta sinf bo'lgan. O'sha sinfga kirib hamma qizlarni otib tashlashgan.
juda katta tragediyalar bo'lgan. Nima uchun? Chunki ikkita guruh o'rtasida mana shu tortishuv uzoq vaqtdan beri kelyapti. Demak, sababi genderlar o'rtasidagi tengsizlikda tarixiy shakllanganligi. Katalistlar nima? Xo'p, bizda qanaqa katalistlar bor? Nima uchun bizning davrimizga kelib gender tengligi masalasi judayam yuzaga chiqib qoldi? Nima uchun? Katalistlar deganda biz mana o'sha Ikkinchi jahon urushidan keyin inson huquqlari masalasini ko'tarilganligi, o'shaning natijasida inson huquqlari deganda insonlar hammasi teng degan so'zlarni ishlatilganligi sababli keyinchalik demak mana shu shunga e'tibor kuchaydi. Borgan sari mana odamlarni tushunchalari bu o'sha tarixiy jarayonlarda shakllanganligini tushuntirib va ko'rsatib beryaptilar, to'g'rimi? Boshlanishida jamiyatda bunaqa strukturalar bo'lmagan, normalar bo'lmagan. Demak, bu insonlar o'zi yaratgan strukturalar hisoblanadi. Qarashlar va interpretatsiyalar, bunga gap yo'q. Jamiyatimizda gender masalasiga qarashlar har bitta madaniyat, har bitta din, har bitta guruh, har bitta tushuncha, ularni o'sha o'qiganligi oliy o'quv yurtlarida o'qigan bo'lsa fikrlari boshqacha, fikrlari shakllangan bo'lsa yoki bo'lmasam ko'p kitob o'qisa, qarashlar va interpretatsiyalar jamiyatda juda keng va xilma-xil. Konfliktdan maqsad va qiziqishlar nima? Konfliktdan maqsad va qiziqishlar aynan erkaklarni siqib chiqarish emas, yoki bo'lmasam dominantlikni qo'lga olish emas. Konfliktdan asosiy masala tenglik. Ya'ni bir xil ishga bir xil oylik olish, bitta guruh ikkinchi guruhni haligi zo'ravonlik bilan azob bermasligi, iqtisodiy yoki bo'lmasam siyosiy dini haligi ishlarda ishtirok etib bilish huquqi, shunga o'xshagan huquqlar, universitetda o'qish yoki bo'lmasam o'zi qaror chiqarish huquqi, shunga o'xshagan huquqlar demak konfliktni maqsadlaridan hisoblanadi. Qudrat dinamikalari. Demak, buni orqasida turganlar kimlar? Qudrat dinamikalari kimlar deganda aktiv ayollar ko'proq. Aslida bu ham ayollarni ham erkaklarni muammosi bo'lishi kerak. Biz doim mana darsda o'tganimizda aytamiz, erkakmi ayolmi farqi yo'q. Bu haligi gender tengligi uchun hamma kurashishi kerak. Chunki erkaklarni onasi bor, ayoli bor, demak qizi bor, nabirasi bor, ular mana shu jamiyatda erkin bo'lishi uchun demak gender erkinligi yoki tengligiga tengligi deylik, erkinlik ketibdi. Demak e'tibor berish kerak va kurashish kerak. Kimdir agar kimnidir opasini, singlisini, onasiga nisbatan zo'ravonlik qilishdi istamasa, farzandlariga nisbatan zo'ravonlik qilishdi istamasa, demak tenglikka e'tibor berish kerak. Demak, feminizm harakati to'g'risida ham ta'rif bersangiz yaxshi bo'lardi, deb yozyaptilar Asilbek. Endi biz hozir konflikt to'g'risida gapiraylik, mayli ozgina 2 minut ajratib ketaman. Demak, rezolyutsiya strategiyalari deganda именно mana shu feminizm haqida gapirsa bo'ladi. Feminizm nima? Feminizm degani boshida mana shu voqealarni ko'rib bo'layotgan o'sha gender tengsizligi jamiyatdagi biz o'zimiz yaratgan struktura ekanligini tushunish va tushuntirish uchun tuzilgan guruh hisoblanadi. Feministlar avvalambor odamlarni o'sha ta'lim berishga demak ta'lim berishni xohlagan edi. Ya'ni o'sha jamiyatda mana shunaqaligini hech kim tushunmadi. Hozir ham mana o'qimagan guruhlar yoki bo'lmasam o'sha dogmalarga o'ralib qolganlar tushunishga harakat qilmaydi va tushunishni xohlamaydi. Feminizmni birinchi maqsadi shu edi, odamlarga ta'lim berish. Ya'ni gender tengsizligi tarixiy jarayonlarda tuzildi. Juda ko'p tengsizliklarni biz juda uzoq tarixiy jarayonlarda u bilan kurashib, uni tuzatishga harakat qildik. Mana misol uchun ayollarimiz ham saylovlarda qatnashib boshladi. Demak, bu u haligi Xudo tomonidan yaratilgan emas ekan. Saylovlarda qatnashsa bo'larkan ayollar. Ular o'zini mulki bo'lishsa bo'larkan ayollarni ham.
ular faqat qullar yoki xizmatkorlar emas, ular ham haligi fikrli insonlar ekan. Keyin mana bizda yana bitta anaqa shakllangan edi, uzoq vaqt ayollar aqlli emas degan bir juda bir haligi nima desam juda bir kamsitish, ayollarni kamsitish, ayollar aqlli emas, ular kuchli ishlarni qilolmaydi, ular faqat uyda ovqat pishirish kerak, bo'g'irsoq pishirish kerak, kir yuvish kerak, bo'ldi mana shunga aqli yetadi degan bir qarashlar bo'lganda, feminizm mana shularni noto'g'ri ekanligini ko'rsatib berishga harakatdan boshlangan edi. Feminizmni asosiy maqsadi erkak va ayol ish joylarida teng ish uchun teng oylik olishi kerak degan masala edi. Birinchisi, ikkinchisi ayolni mulki bo'lishi mumkin, mulkka haqli yoki bo'lmasam siyosiy huquqlari bor, qonuniy huquq, qonun oldida ayol va erkak teng bo'lishi kerak degan masalani ko'targan edi. Endi feminizm nimani ko'tarmaydi desangiz, ayol kishi uyda eri mana bir xil aytadiki, feministlar kelayotgan ekan, demak oiladagi erkakni ustunligini olib qo'ymoqchi bo'ladi deydi. Yo'q, unaqa emas. Men bunaqa deb tushunmayman. Endi har kimning tushunchasi bor. Feminizm degani oilada ham ayol va erkak bir-birini hurmat qilish kerak. Kamsitmaslik kerak, bir-biriga nisbatan zo'ravonlik bo'lmaslik kerak. Aslida bizni jamiyatimizda mana shu millatimiz, qadriyatlarimiz va dinimiz ham shunaqa deydi. Ayol va erkak bir-birini hurmat qilishi kerak. Zo'ravonlik yomon narsa, qiynash yomon narsa. Aynan feminizm mana shu zo'ravonlikka ham qarshi turadigan bir yo'nalish hisoblanadi. Demak, rezolyutsiya strategiyalari odamlarga tushuntirish, mana shu haligi harakatlarni ilgari surish, ya'ni saylovda qatnashish harakatlari, ta'lim olish huquqi, qonun oldida tenglik huquqi, teng ishga teng oylik huquqi, mana shularni ilgari surish edi. Ijtimoiy kontekst. Ijtimoiy kontekst deganda har bitta davlat, har bitta millat, har bitta jamiyat, madaniyatni o'zini muhiti bor. O'sha muhitda mana shu konfliktni qanaqa ko'rish mumkin? Mana misol uchun musulmonlar o'rtasida boshqacha tushunishlar bor. Ya'ni musulmonlarda erkinlik tushunchasi boshqa bir liberal erkinlikdan farq qilishi mumkin. Bu to'g'risida masalaga oldin ham bir aytib o'tib ketganman. Mana Saba Mahmudni kitoblari bor deganman. Ya'ni musulmon ayoli uchun erkinlik liberal erkinlikdan farq qiladi. Ular o'zini o'sha kiyimi bilan, o'zini o'sha oilasida tutgan o'rni bilan o'zini erkin his qiladi. O'sha uchun ularni erkinligini biz shunaqa tan olishimiz kerak degan g'oyalarni demak ilgari suradi. Xo'sh, natijalar nima? Bu konfliktning natijalari. Natijalarda biz ko'p narsaga erishdik. Lekin hali yarmiga ham borganimiz yo'q. Ya'ni ko'p narsaga erishdik deganda mana bugun sizlar mana qizlar Zilola, Ziyoda, mana ko'p qizlarimiz mana sinfda o'tirishibdi, to'g'rimi? Sinfda sizlar bilan yigitlar bilan birga ilm olyapti. Bu bizani erishgan huquqlarimiz, erishgan yutuqlarimiz. Demak, ular mana shu narsani oldin qilib bilmagan bo'lar. Mana shularni natijasida, o'sha tarixiy kurashlarni natijasida mana qizlarimiz erkin o'zini fikrini aytadi va universitetlarda sizlar bilan birga ta'lim oladi va hech qaysi mana yigitlarimiz bilan qizlarimizni o'rtasida aqliy jihatdan juda katta farqi yo'q. Yigitlarni ham ilmlisi bo'lishi mumkin, ko'p harakatchani bo'lishi mumkin, aqllisi bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam sal ishni yaxshi ko'rmaydigani bo'lishi mumkin va qizlarda ham xuddi mana shu xususiyatlar bo'lishi mumkin ekan. Demak, bu har bitta individual insonni o'zini xususiyatlari ekan. Natijalarimiz juda ulkan. Mulkka egalik chiqib bilamiz. Agar bizda o'zimizda mulkimiz bo'lsa, uni birov olib qo'yishga haqqi yo'q. Mana hozir Eronda demak, Eronda islomiy revolyutsiya bo'lgan 79-yilda bugungi Eronni qonunlarida o'sha shariya qonunlaridan kelib chiqib, demak, ba'zi bir narsalar o'rnatilgan. Mana misol uchun shulardan bittasi, agar er bilan xotin bo'lsa, ularning mulki bo'lsa, mana shu er bilan agar mabodo er o'lib qolsa, mana shu mulkni bir qismigina ayolga o'tadi.
agar xotini o'lib qolsa mulk hammasi erkak kishiniki bo'ladi, chunki u mulk aslida erkak kishiniki degan qarash bor misol uchun. Yoki sudda agar kimdir naqalik qilayotgan bo'lsa, witness deydi-yu, guvohlik qilayotgan bo'lsa, bitta erkak guvohlik qilishi mumkin. Mumkin bo'lgan joyda ikkita ayol guvohlik berishi mumkin. Ya'ni bizda islomiy qarashlarimiz, kontekstimiz liberal kontekstlardan farq qilishi mumkin. Demak, bu mana shu konfliktni qayerda, qanaqa joyda, qanaqa sodir bo'layotgani, ijtimoiy kontekst va natijalari mana shundan kelib chiqib bo'ladi. Demak, bu bitta konfliktni shuncha oyna orqali ko'rish mumkin. Har bitta konfliktingizda, agar o'rtog'ingiz bilan kelishmay qolgan bo'lsanglar, yoki bo'lmasam ishxonada qanaqadir konflikt bo'ladigan bo'lsa, yoki bo'lmasam uyda qanaqadir konflikt bo'ladigan bo'lsa, mana shuni qo'yib ko'ringlar. Konfliktga kirishuvchi taraflar kimlar? Sabablari nima? Katalistlar nima? Qarashlar, interpretatsiyalar. U tomon nima deb o'ylayapti? Bu tomon nima deb o'ylayapti? Maqsad nima? Qudrat dinamikalari nima? Qanaqa, kim kuchliroq? Kim kuchsizroq? Kimda o'sha boshqalarga ta'sir etish kuchi ko'proq? Rezolyutsiya strategiyalari nima? Nima qilinyapti demak konfliktga yechim topish uchun? Ijtimoiy muhit qanaqa? Qanaqa natijalar bor? Demak, mana shularni hammasiga o'sha konfliktni solib ko'rib, demak, konfliktni tuzilishini, strukturasini tushunish imkoniyatiga demak ega bo'lishimiz mumkin ekan. Menga dars tugashiga 10 minut qolganda aytasizlar. Man telefonim tepada qoldirdim. Demak, bu bitta konfliktni tushunish edi. Bitta konfliktni shuncha oynadan ko'rishimiz mumkin. Shuncha savolga tutib ko'rishimiz mumkin ekan. Endi jamiyatdagi konfliktlarni qanaqadir kategoriyalarga bo'lish mumkinmi? Jamiyatda mana har xil dedik, haligi konfliktlar bor. Mana shu konfliktlarni kategoriyalarga bo'lish mumkinmi? Demak, asosiy konfliktni komponentlariga bir qaraydigan bo'lsak, demak, bu yerda ijtimoiy harakatlar bor. Har bittasini o'zini maqsadi, tomonlari. Endi mana ijtimoiy harakat deganda yana qaytib borib hammamiz mana shu savollarga javob berishimiz mumkin ekan. To'g'rimi? G'alayonlar va isyonlar bor. Nima uchun g'alayonlar va isyonlar bo'ladi jamiyatda? Va mana shularni ham hammasini haligi demak linzalardan ko'rishimiz mumkin ekan. Oilada zo'ravonlik bo'lishi mumkin. Ayollarga nisbatan zo'ravonlikni ko'rish mumkin. Ijtimoiy tengsizlikni ko'rish mumkin. Kambag'allik masalasi. Demak, kambag'allar o'sha resurslarni yetishmovchiligidan kelib chiqadi va bir tomonda resurslar ko'proq va ikkinchi tomonda o'zlashtirish kamroq. Va jamiyatdagi musobaqalar. Demak, bu konflikt nazariyasining asosiy komponentlari hisoblanar ekan. Mana shuni biz to'rtga bo'lamiz. Demak, sotsiologiyada konflikt fenomenini to'rtta asosiy yo'nalishlari bor. Birinchisi inqiloblar, demak, revolyutsiya. Bunga o'sha inqiloblar kirishi mumkin, bunda harakatlar kirishi mumkin, o'sha inqilobgacha yetib bormaganlari bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasam g'alayonlar, isyonlar, demak, inqilob, demak, naqasi ostida, yondashuvi ostida biz bularni o'rganishimiz mumkin ekan. Ikkinchisi raqobat. Jamiyatda qanaqaki mana konfliktlarni ko'radigan bo'lsak, nimanidir ustida raqobat ko'ramiz. Mana hozir biz boshlanishida gapirdik, haligi grantlar ustida raqobat, green karta ustida raqobat, universitetga kirish ustida raqobat, kim qancha ball oldi, yana qancha ball olsam kirardim degan savollar bo'ladi, to'g'rimi? Demak, yana oylikni ustida raqobat, yoki bo'lmasam haligi endi kulgili bo'lishi uchun bu yaxshi aqlli qizlarni ustida o'g'il bolalar raqobat qiladi, qaysi birimiz qani uylanarkanmiz deb. Demak, u jamiyatda har xil raqobatlar bor. Inqilobdan keyingi ikkinchi bizda haligi asosiy yondashuvlarimizdan biri raqobat. Uchinchisi urushlar. Urushlar. Demak, urushlar deganda biz faqat katta davlatlar o'rtasidagi urushlarni tushunmaymiz bu yerda. Bu demak guruhlar o'rtasida urushlar bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasam ikkita bir to'p o'g'il bolalar ikkinchi to'p o'g'il bolalarga nisbatan qattiq bir urushib qolishi mumkin va o'rtada
Demek o şey cismani uruş bölüşü mümkün. Ve o şey devletle ortasındaki, milletle, illetle, irkle ortasındaki uruşlarını demek düşünürken biz. Ve en asasisi, biz her daim kuzatadigenimiz strukturavi tengsizlik, demek konflikt teoriyasının asasında durgan en muhim yönelişlerden bittesi strukturavi tengsizlik hisoblanadi. Hop, strukturavi tengsizlik nima degan? Demek Karl Marx aytadi ki, cemiyetteki hamma institutla, guruhla, taşkilatla hammasi cemiyette tengsizlik bo'lishiga olib keladi. Hamma narsa qiladigan işlerimiz cemiyette tengsizlik bo'lishiga olib keladi. Demek tengsizlik yaxshi yoki yomon demayapmiz. Tengsizlikda o'zining funksiyasi bor cemiyette. Ve her bitta struktura shunga yetaklaydi. Mana misol uchun deylik ta'lim sistemasini oladigan bo'lsak. Biz oldindan buni misol qilib aytganmiz. Ta'lim strukturasi o'zini demak o'zini normansimon kim eng tepada turibdi, kim boshqaradi, kim qonun chiqaradi, kim uni ijro etadi degan masalalari bor. Biz buni aytmayapmiz. Ta'lim sistemasida kimni yuqori ilm olishga haqqi bor degan masalani ko'taraylik. Bu yerda bir qancha strukturaviy tengsizliklar bor. Kim o'qishga, universitetga o'qishga kira oladi? Yaxshi o'qigan o'quvchi kiradi. Kim yaxshi o'qiy oladi? Demak, agar kimniki vaqt ko'proq bo'lsa, kimni yaxshi o'sha mentorlarga yoki bo'lmasam haligi repetitorlarga puli bo'lsa, yaxshi o'qishlarda o'qish imkoniyati bo'lsa, ota-onasi o'sha kompyuterlar bilan ta'minlab qo'ygan bo'lsa, kitoblar bilan ta'minlab qo'ygan bo'lsa, vaqt ajratib berib qo'ygan bo'lsa, demak ko'p yaxshiroq o'qishi mumkin. Demak, strukturaviy tengsizlik aslida tengsizlikdan kelib chiqyapti. Kimniki puli bo'lsa, imkoniyatlari bo'lsa, yaxshi o'qiyapti, universitetlarda o'qiyapti, yaxshi ishlarga kiryapti va ko'proq pul topyapti. Agar kimki yoshligidan ota-onasiga yordam berishi kerak bo'lgan bo'lsa, qattiq ishlash kerak bo'lsa, kitob o'qishga vaqti yo'q bo'lsa, repetitorga vaqti yo'q bo'lsa, yaxshi maktablarga borishga vaqti yo'q bo'lsa, yoki maktabga borganda qorni och borsa, uni miyasiga kiradimi o'qish? Demak, bir xil jamiyatdagi bitta tengsizlik ikkinchi tengsizlikni keltirib chiqaradi. Ya'ni strukturaviy tengsizlik deganda jamiyatdagi institutlar bir-birini o'rtasidagi tengsizlikni mustahkamlashi to'g'risida gap ketyapti bu yerda. Judayam kamchiligimiz, kambag'al oiladan chiqamiz, ham o'qiymiz, ham ishlaymiz, juda qiynalib ko'tarilamiz tepaga, to'g'rimi? Demak, biz agar o'sha joydan chiqib ketib bilsak, o'ylaymizki, ha, mana endi mana shu strukturani buzib chiqdim deymiz. Mani o'zim shunaqa qiladiman. Man misol uchun qishloqda judayam qiynalgan oilada katta bo'lganman. Ya'ni dadam mani 8-9 yoshimda kasallik bilan dunyodan o'tganlar, bitta onamni qo'llarida 7 ta farzand bo'lgan. Ular kolxoz bo'lardi. Kolxozda yoki dalada ishlab, ipak qurti boqib, paxta terib bizni katta qilganlar. Biz ham esimizni taniganimizdan haligi chiqib ketganmiz, dalaga chiqib ketganmiz. Bunaqa sharoitda qanaqa qilib o'qish mumkin? Qanaqa qilib haligi, ya'ni demoqchimanki, qiynalib katta bo'lganlar keyinchalik ham o'zini yo'lini topishi uchun juda og'ir mehnat qilishiga to'g'ri keladi. Boshqalardan 2 baravar, 3 baravar ishlashiga to'g'ri kelishi mumkin. Bu strukturaviy tengsizlik o'sha oiladan boshlanadigan bo'lsa, boshqa struktura buni mustahkamlab boradi jamiyat. Bu konflikt teoriyasini asosi edi. Chunki mana Karl Marks aytadiki, agar biz inqilob yo'li bilan tenglikka erishmasak, biz hech qachon strukturaviy tengsizlikni buzolmaymiz. Ya'ni mulkdorlarning qo'lida mulk bo'laveradi. Qanchalik biz sekinlik bilan buni o'zgartirmoqchi bo'lganimiz bilan ikki tomon ham hech qachon o'zgarmaydi deb argument qo'ygan edi. To'g'rimi? Inqilob muhim degan edi. Lekin jamiyat ko'rsatdiki, mana biz hozir mobilizatsiya to'g'risida gapirdik. Mobilizatsiya demak mumkin ekan. Faqat juda ko'p mehnat, juda ko'p harakat demak demak talab qilar ekan. Demak, eslab qolishimiz kerak bo'lgan narsa,
teoriyasini asosiy to'rtta yo'nalishi bor. Birinchisi inqilob, ikkinchisi raqobat, uchinchisi urushlar va to'rtinchisi strukturaviy tengsizlik. Jamiyatda bo'ladigan hamma konfliktni mana shu to'rtta narsaga joylashtirish mumkin. Yo u raqobat bo'ladi, yoki u qanaqadir kelishmovchilik orqasidan urush bo'ladi, yoki inqilob bo'ladi, yoki strukturaviy tengsizlik natijasida paydo bo'lgan, demak, konfliktlar bo'ladi. Xo'sh, shularni endi bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Inqilob dedik. Inqilob nima degan? Nima uchun inqilob asosiy konfliktni asosiy yo'nalishi hisoblanadi? Demak, inqilob siyosiy va ijtimoiy guruhlar o'rtasidagi hokimiyat yoki qudrat dinamikasini o'zgartirish uchun kurash sekin-astalik bilan bosqichma-bosqich sodir bo'lmaydi deb ishonish. Biz sekinlik bilan, mana agar biz aytamizki, mana demak guruhlar demak chiqib harakat qilaversa, sekin-sekin biz jamiyatni o'zgartiramiz, demak korrupsiyani yo'qotamiz yoki bo'lmasam boshqa bir ishlarni qilamiz degan bir ishonchlar bo'ladi jamiyatda va guruhlar har doim harakatda bo'ladi. Mana misol uchun harakatlar tuziladi va qaysidir masalalar ko'tarilib chiqiladi, kambag'allikni tugatish deymiz, korrupsiyani tugatish va boshqalar. Demak, jamiyatda bo'ladigan muammolar ko'tarilib chiqiladi va sekin-sekin hal qilinadi. Inqilob shuni teskarisi, ya'ni sekin-astalik bilan bosqichma-bosqich o'zgarishlarni bo'lishiga ishonmaslik. Ya'ni bu strukturani tubdan o'zgartirmasak, hech qachon mana shu o'zgarishlar bo'lmaydi. Boy baribir boyga tortadi. Haligi bitta maqol bor edi, esimga tushib ketdi. Boy boy boyga boqar, suv soyga oqarmi, shunga o'xshagan bir gap aytishar edi. Haqiqatdan ham shunaqa. Ya'ni hech qachon boy guruh yoki elita o'ziga jabr qiladigan o'zgarishlarni qilmaydi. Ular o'zini qudratini saqlab turishga, boyligini saqlab turishga va jamiyatdagi ta'sirini saqlab turishga harakat qiladi. Mana shunaqa holatlarda, misol uchun o'sha Marks aytganki, demak, inqilob yagona usuldir. Inqilobsiz katta o'zgarishlarni kiritib bo'lmaydi degan. Demak, Fransiyada bir necha marta inqilob bo'lgan, inqilobiy muhit paydo bo'lgan va inqilobiy o'sha ruh paydo bo'lgandan keyin inqiloblar bo'lgan. Mana Sovet davlatini qurilishini o'ylashimiz mumkin, 17 yildagi voqealarni o'ylashimiz mumkin. Yoki bo'lmasam o'sha Eronda bo'lgan inqilob, islomiy davlat qurilishi uchun bo'lgan inqilobni o'ylashimiz mumkin. Yoki bo'lmasam o'sha katta-katta inqiloblarni o'ylashimiz mumkin. Mana Eronda bo'lgan voqeani oladigan bo'lsak, Eronda juda ko'pchilik aholi o'sha shohni Yevropa yoki G'arbdagi standartlarni olib kelishi yoki bo'lmasam g'arblashish jarayoni deb qaralganida va buni strukturasini o'zgartirmasak, tubdan o'zgartirmasak, biz hech qachon demak g'arbdan xoli bo'lolmaymiz degan bir masala bilan demak islomiy kuchlar birlashib butunlay to'ntarish qildi va islom davlatini yaratdi. Hamma narsa yaxshi bo'lib qoldimi? Yo'q, bo'lib qolmadi. Demak, korrupsiya davom etyapti. Davlatdagi haligi isyonlar o'shandan beri to'xtagani yo'q. Demak, juda yam bir yaxshi davlat qurib bilmadi, lekin baribir o'sha paytda revolyutsiya bo'ldi. Agar mana yaqinda bo'lgan voqealarni haligisida mavzu o'sha tomonga ketganda aytish mumkin. Ko'plar aytdiki, ko'p olimlar aytdiki, Eron yana bir revolyutsiyaga tayyorlanyapti degan demak fikrlar ilgari surildi. Demak, revolyutsiya yoki inqilob bo'lishi uchun jamiyatda ruh bo'lishi kerak va mana shu ruhdan kelib chiqib demak inqilob bo'lish bo'lmasligini oldindan ko'rsa bo'ladi. Demak, bu inqilob to'g'risida edi. Inqiloblar ko'p bo'lgan tariximizda va konfliktlarni eng nima deydi hali eng yuqori cho'qqisi yoki nuqtasi deb inqiloblarni demak ko'rishimiz mumkin ekan. Ikkinchi yo'nalishimiz bu raqobat. Biz aytdikki, raqobat judayam qaranglar. Inqilob deganda oldin yoki konflikt deganda oldin hamma yomon narsani tushunar edi. Bugungi darsimizdan keyin konflikt degani aslida yomon narsa emasligini tushunib boshlaymiz. Chunki o'sha
inqiloblar bo'lgan paytda ham inqiloblar yaxshilik tomonga jamiyatni hali o'zgartirish maqsadida bo'lgan. U juda ko'p holatlarda shu jamiyat yaxshi tomonga o'zgargan. Mana Fransiya revolyutsiyasini oladigan bo'lsak, yoki bo'lmasam boshqa o'sha revolyutsiyalarni, inqiloblarni oladigan bo'lsak, yoki o'sha hattoki Sovet davlati qurilishidan oldingi bo'lgan revolyutsiya ham juda ko'p demak muammolarni hal qilgan edi. Revolyutsiyalar ham konfliktni eng yuqori nuqtasidagi inqiloblar ham aslida jamiyatlar uchun zarur bo'lishi mumkin. Ikkinchisi raqobat. Raqobatni biz hamma yoqda ko'ramiz. Raqobatsiz o'sish bo'lmaydi dedik. Hozir men o'sha maqolani o'qib berdim sizlarga. Raqobatsiz o'sish bo'lmaydi. Raqobatsiz jamiyatda o'zgarish bo'lmaydi. Raqobatsiz o'sha muammolarni ko'rsatib berish bo'lmaydi. Demak, raqobat degani barcha insoniy va ijtimoiy munosabatlardagi eng muhim omil degani. Raqobat resurslarni tanqisligi natijasida paydo bo'ladi. Ya'ni biz neoliberalizm to'g'risida gapirganda ko'proq aytamizki, neoliberalizm degani jamiyatda mana nechtadir haligi tort bo'lsa, o'shani ustida jamiyatda urush bo'ladi deb aytaylik, raqobat bo'ladi deb aytaylik. Neoliberalizmni maqsadi tortlarni yoki piroglarni ko'paytirish emas, mana shu piroglar ustida raqobatni ko'paytirish. Agar biz jamiyatda deylik, 100 ta odamga 10 ta pirog to'g'ri keladigan bo'lsa, demak 10 ta odamga bitta pirog to'g'ri kelyapti. Mana shu jamiyatda agar 10 ta pirog bo'lsa, bu neoliberalizm bo'lmaydi. Nima uchun? Neoliberalizmda 10 tadan 5 tasini olib bir yoqqa tashlavoradi. Va mana shu 5 ta tortni ustida yoki pirogni ustida 100 ta odam kurashishi kerak. Natijada nima bo'ladi? Natijada o'sish bo'ladi. Mana misol uchun mana bu rasmga ko'rib turganingizdek atletik bir yugurishdan misol uchun ustida raqobat bor. Qanchalik o'sha yaxshi yuguradiganlarni soni ko'p bo'lsa, shunchalik qattiq mehnat qiladi bular. Shunchalik qattiq mehnat qilib hammasini ichida birinchi o'rinni olishga harakat qiladi. Demak, 10 ta odam bo'ladigan bo'lsa, bittasi qattiq harakat qilsa, qolgan 9 tasi ham qattiq harakat qilishi kerak. Mana jahon chempionati degan narsa bor. Jahon chempionati yangilanadi, to'g'rimi? Har qaysidir paytda. Demak, mana shu qudratlarni, insonni imkoniyatlarini kengayib borayotganini ko'rsatib beradi. Raqobat jamiyatda eng muhim rol o'ynaydigan omillardan bittasi. Agar raqobat bo'lmaganda jamiyatda innovatsiya bo'lmasdi, o'sish bo'lmasdi, o'zgarishlar bo'lmasdi, muammolarni ko'tarish bo'lmasdi, inson o'zini ustida ishlashi bo'lmasdi yoki shunga o'xshagan juda ko'p demak narsalarni sanashimiz mumkin ekan. Uchinchisi, biz urushla dedik. Demak, inqiloblar boshqa narsa, urushlar boshqa narsa. Nima uchun? Inqiloblar bitta siyosiy guruhga nisbatan jamiyatda qarshiligidan kelib chiqadigan, demak, inqilob hisoblanishi mumkin. Inqilobni orqasida turgan kuchlar bo'ladi, kuchlar dinamikasi bo'ladi. Lekin ular o'sha bitta jamiyatdagi qaysidir strukturalarni o'zgartirishga qaratilgan bo'ladi. Urushlarchi? Urushlarni inqiloblardan farqi nima? Urushlarni maqsadi boshqa. Mana misol uchun qachonki biz urushlarni ko'rgan bo'lsak, juda ko'plari qaysidir yerni bosib olish, davlatlar ustidagi urushlar, qancha qaysidir o'sha davlatlarni bosib olish, yerlarni bosib olish, o'sha davlatni ichki demak boyliklarini olib talon-taloj qilish yoki odamlarini qul qilish, demak bu yerda boshqa maqsadlar bo'lgan. Urushlar guruhlar yoki siyosiy aktyorlar. Siyosiy aktyorlar deganda nimani tushunamiz? Biz siyosiy elita deymiz yoki siyosiy guruhlar deymiz. Juda ko'p holatlarda fan tilida siyosiy aktyorlar yoki diniy aktyorlar deb qaraladi. Siyosiy aktyorlar va guruhlar o'rtasida bo'ladigan ma'lum vaqt davomida kuchayib borgan konfliktlar natijasi bo'ladi. Demak, bu konflikt birdan boshlanib, birdan urush bo'lib qolmaydi. Bu konfliktlar sekin sekin yig'ilib boradi, tomonlar tayyorlanib boradi va natijada demak konfliktlar
vücut kekeler iken. Uruşla vücut kekeler iken. Törtüncüsü, in asosiyelerden bittesi deyip aittim. Demek strukturavi tensizlikle. Strukturavi tensiz, bunu eğer rasımya karaya digen bulsak, hani şu rasımya bir itibar vereylik. Ne manı kur yapmış? Demek burada cüda tanık verilmeyen. Orkada demek balan balan imaratlarını kur yapmış, şaharını kur yapmış, doğru mu? Adamlarını bana şu kiçkine bitti uydu sot alış için anca pul harcat kılış gerek. Şaharlarda, katta şaharlarda demek şunaka joylarda yaşaş kımmat bo'ladi. Pasta nimani ko'ryapmiz? O'shandan ozgina narida odamlar mana bu buzulup ketgan haligi kardonlar yoki temir tersak qo'llariga tushgan narsa bilan uyday qilib qurilgan va ichida yashayotgan odamlarni ko'ramiz. Bu nima bu? Bu demak bitta jamiyatda hattoki mana shu uylarni sotib olib bilish darajasiga qarab odamlar o'rtasida demak farqlar boshlanib ketyapti. Odamlar mana shu uylarga puli yetadigan odamlar shunaqa chiroyli joylarda yashayapti. Juda ko'p o'ziga o'xshagan haligi mana shu uylarga kuchi yetadigan odamlar bir joyga to'planyapti. Kuchi yetmaydiganlar boshqa bir yaroqsiz bo'lgan, tashlandiq bo'lgan joylarga qolib ketyapti. Natijada jamiyatda demak faction yoki bo'lmasam ajralish paydo bo'lyapti. Bu ajralish deganda kimlarnidir imkoniyatlari ko'proq bo'lyapti. Balki mana shu deylik mana katta katta imoratlar turgan joylarda avtobus kelishi yoki internetni bo'lishi, magazinlarni yaqinligi yoki o'yingohlarni yaqinligi, universitetlarni yaqinligi yoki bo'lmasam o'sha tibbiy ko'riklarni yoki tez yordamlarni yaqinligi va mana bu tashlandiq joylardan uzoqligini o'zi jamiyatni bo'layotganligi va qarang, ana tashlandiq joylarda yashayotgan odamlar kasal bo'lib qolsa ham o'shancha joyga yetib borishga qiynalib ketadi, misol uchun. Yoki bir magazinga chiqish kerak bo'lsa ham qancha yo'lni bosib o'tish kerak. Yoki avtobuslarga puli yetmasligi mumkin. Jamiyat odamlarni shunaqa strukturani o'zi tengsizlikni kuchaytiradi deb aytdik. Har bitta institut mana shuni qo'llab-quvvatlashi mumkin. Juda ko'p davlatlarda mana shu kambag'allikni tugatish yoki imkoniyatlar tengligini ta'minlash degan masalalar bor. Imkoniyatlar tengligi deganda nimani tushunamiz? Imkoniyatlar tengligi deganda agar mana bu imoratni yoniga avtobus har yarim soatda keladigan bo'lsa, mana bu tashlandiq joyga yaqin yo'ldan ham har yarim soatda o'tishi, demak bu yerdagi odam bilan narigi joydagi odamni o'rtasidagi imkoniyatlarni bir xil qilgan bo'ladi. Yoki bo'lmasam narigi joyda haligi tibbiy ko'rikni bo'lsa-yu, bu yoqda tibbiy ko'rikdan o'tkazadigan joy bo'lmasa yoki qimmat bo'lsa narxlar. Mana misol uchun deylik, tibbiyot bizda pullik faraz qilamiz. Doktorni ko'rigiga borish uchun deylik 10 dollar turadi. 10 dollar turadigan bo'lsa, mana bu uyda turadigan odamlarni shunga puli yetishi mumkin va mana bu tashlandiq joylarda turadigan odamlarni shunga puli yetmasligi mumkin. Va natijada imkoniyatlarni tengsizligi paydo bo'ladi. Imkoniyatlarni tenglashtirish uchun nima qilinadi? Mana bu odamlarga, bularni ro'yxatga oladida davlat, bularga beriladigan tibbiy ko'riklarni yoki tibbiyotni bepul qilib qo'yadi. Bu degani imkoniyatlar tengligi degani. Bu degani tenglik degani emas. Jamiyatda tenglik boshqa masala, lekin jamiyatda imkoniyatlar tengligi boshqa masala. Ikkalasini o'rtasidagi farqni tushunishimiz kerak. Jamiyatda teng jamiyat bo'lishi mumkinmi? Qani menga aytinglar-chi? Jamiyatda hamma teng yashaydigan jamiyat bo'lishi mumkinmi? Va bu yaxshi jamiyatmi? Qani yozinglar-chi? Jamiyatda hamma teng yo'q, deyaptilar Ziyoda bir ovozda yo'q dedilar. Juda yaxshi ko'raman-da shuni. Yo'q bo'lishi mumkin emas. Juda ham to'g'ri. Teng jamiyat bo'lishi mumkin emas. Teng jamiyat yaxshimi? Hamma teng bo'lgan jamiyat yaxshimi? Sababi rivojlanish bo'lmaydi, juda ham to'g'ri.
Sebebi hiç kaçan rivojlanış bu meydi. Teng cemiyet bo'lishi mumkin emas. Har xillik yaxshi. Uchqun aytyaptilar, har xillik yaxshi. Har xillik kimga yaxshi? Har xillik cemiyette ustun bo'lgan guruhlarga yaxshi. Ustun bo'lmagan qiynalgan guruhlar uchun yaxshi bo'lmasligi mumkin. Lekin bu tengsizlikni tugatmaydi. Ya'ni bu degani qaysidir guruhlarga yaxshi bo'lmagani uchun tengsizlik tugab qolmaydi jamiyat. Kimlardir tenglikni xohlaymiz. Biz ham haligi pullik odamlarga o'xshab yashashni xohlaymiz deyishi mumkin. Lekin bu degani bilan bu sodir bo'lmaydi. Ziyoda aytyaptilar, agar hamma teng bo'lsa, mehnatkash bilan mehnat qilmagan teng bo'lib qoladi va adolatdan emas. Bu judayam judayam muhim tarafi. Chunki biz jamiyatda juda ko'p holatlarda mehnat qilgan insonni ko'proq mablag' topishini ko'ramiz. Lekin hamma vaqt shunaqami? Mana misol uchun, men hozir ish joyimga boraman va o'tirib ofisimda ishlayman. Deylik, men universitetda dars berganimda, men haftada faqat 2 kun boraman. Har bitta sinfga mana sizlarga o'xshab 2 para bo'ladigan bo'lsa, 1 yarim soatdan darsim bor 2 marta. Mana shu 1 kun kunda, 2 kunda borib 3ta sinfga dars o'tishim mumkin. 2 kunda dars o'taman bo'ldi. Boshqa 5 kunida ishlamayman. Mana shu 2 kunda o'tadigan darsimga olgan oyligim bir hafta to'xtamay ishlaydigan odamniki bilan bir xil bo'lishi mumkin. Sababi nima? Chunki men juda uzoq vaqt universitetda o'qiganman, ko'p o'qidim. Demak, ilmiy jihatdan yoki boshqa jihatlardan nimagadir erishdim. Kimdir shu ishni qilmadi. Lekin qilmasligiga sabab nima bo'lgan? Uni strukturaviy tengsizlik bo'lganmi? Yoki qilishni xohlamaganmi? Yoki maktabga borib o'qishni xohlamaganmi? Ish yoqmas bo'lganmi? Demak, mana shu sifatlar, har bitta shaxsdagi bo'lgan har xil sifatlar jamiyatda tengsizlikka olib keladi. Tengsizlik adolatli tengsizlik bo'lishi mumkin va adolatli bo'lmagan tengsizlik bo'lishi mumkin. Agar men misol uchun juda ko'p mehnat qilgan bo'lsam va shuni natijasida yutuqlarga erishsam, bu adolatli tengsizlik bo'ladi. Agar men prosta mana bu uychada mana bu kichkina mana bu yerda turgan uychada tug'ilgan bo'lsam, maktab borishga pulim yetmagan bo'lsa, zaxta kasal bo'lib qolgan bo'lsam, natijada mehnat qila olmasam, belim og'risa, oyog'im og'risa, bu tengsizlik adolatli tengsizlik bo'ladimi? Bo'lmaydi. Demak, tengsizlikni o'zini tushunishimiz uchun biz juda ko'p sifatlariga e'tibor berishimiz kerak ekan. Bitta tengsizlik masalasi jamiyatda juda ham murakkab masala. Biz hali keyingi darslarimizda faqat bitta mana shu tengsizlik natijasida demak paydo bo'ladigan konfliktlarga to'xtalamiz. Demak, bu degan hozir ozgina fikr paydo bo'lgani bilan ichiga yaxshi kirib bora olmadik shuni deb o'ylab o'tirishlaringiz shart emas demoqchiman. Soatimiz necha bo'ldi? Menda soat yo'q, aytib boringlar, yozib boringlar. Demak, bizni darsimizda asosiy bugungi e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan yana bitta narsa bor. 7 daqiqa qoldi deyapti. Demak, asosiy e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan yana bitta narsa bor. Biz demak, konfliktlarni jamiyatdagi funksiyasi to'g'risida gapirdik bugun. Va mana shu funksiyani bugun hammasini yig'ib, jamiyatda konfliktlarni qanaqa asosiy funksiyalari bor degan javobni o'zimiz uchun berib olishimiz kerak. Demak, mana shu oxirgi 7 minutda nimani gaplashamiz? Demak, men bu yerda 11 ta konfliktni jamiyatdagi funksiyalarini yozdim. Keyingi darsimizda mana shularning har bittasi to'g'risida, hech bo'lmaganda bittasi to'g'risida o'zlaringizda bir abzats bo'lsa ham fikrlaringizni yozib Telegram kanalimizga tashlaysizlar. Men shuni o'qiyman. Demak, birinchi tashlagan odam birinchisiga, o'quvchi birinchisiga, keyingisi ikkinchi, uchinchilarga javob berib ketinglar. Ya'ni bu degani hammalaringiz bittasiga yozmanglar. Ikki qator bo'lsa ham fikrlaringizni yozasizlar menga, xo'pmi? Demak,
Birinci funksiyası. Cəmiyyətdə konfliktin əsaslı funksiyası özgərişləri rəğbətləndirir. Yəni konflikt bulması özgərişlə bulmayıb. Konflikt bulması öz üstümüzdə işləməyimiz. Əgər biz oxuşa giriş qiyin bulmasa, repetitorlara barıb keç qurulları oxlamasdan oxumayız. Mən özüm esliyim. Özümün haligi istəliklərimdən bula. Biz qışloqda yaşardık. Hamamız qış günləri de bir tə xonaya kirib oladı. O adamla peçka yox, doğru? Biz nima mən nima qılardım? Qalın çopollarını, bir bolalarını hamma yoğumga uğrab taşab uzun zalimiz bo'lardi. U sovuq bo'lib yotardi qishda ham. O'sha zalda u boshidan bu boshgacha kitob bilan borib kelardim. Agar bir joyda o'tirib o'qiydigan bo'lsam, muzlab qolardim. O'sha uchun ham qalin kiyimlarni kiyib olardim, qalin naskilarni kiyib olardim da, haligi uzun zalimizda bu boshidan u boshigacha o'qib borib kelardim. Ertalab soat 5 da turib olardim. O'sha paytda nimaga harakat qilayotgan edim? Men Respublika Olimpiadasida qatnashishni xohlayotgan edim. Demak, 1994 yilda o'sha paytda oxirgi yilimdi, Respublika Olimpiadasida ikkinchi o'rinni olishga oxirida muvaffaq bo'lganman. 3 yilmidi, 4 yilmidi. Haligi viloyat olimpiadalariga borardim. İkinci, üçüncü ürünlerini alardım. Ya ki bu mesela uşağına yakın bir narsa alardım. Nariye utamazdım. Sebabı uşa rakabet küçülüydü. Demek uşunaka okup ahirki yılda Respublika Olimpiyadası'nda katnaşıp ikinci ürünlerini alacağım. Demek kançalik rakabet köpüsü şunçalik özgürüş buladı. Qiynalgan mana oiladan bo'lsa ham kimdir, shunchalik harakat, raqobatbardor bo'lishga harakat qilsa, hayotini o'zgartirib biladi. Bu bitta misol. Yana kimdir misol uchun mehnat qiladi, og'ir mehnat qiladi, uy quradi o'zi uchun. O'sha uyi, o'sha shahardagi, qishloqdagi, boshqa joydagi qo'shnilar o'rtasida raqobatbardor bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Yoki juda ko'p misollarni keltirish mumkin. İkincisi, muammolarni aniqlash. Konfliktni vazifalari muammolarni aniqlash. Agar bizda konflikt bo'lmasa, muammolar aniqlanmaydi. Mana tashkilotlar masalasida qaraydigan bo'lsak, o'rtada muammo bo'ladi va konfliktlar natijasida bu muammo yuzaga chiqadi va bartaraf qilinishi mumkin. Uchinchisi, ijtimoiy hamjihatlikni saqlash. Demak, konflikt faqat haligi odamlarni bir-biridan buzib yuborish emas, aslida odamlarni birlashtirish uchun ham kerak bo'lar ekan. Ya'ni juda ko'p guruhlar o'zini ichki aylanasi, ichki sirkli deyiladi, ichki sirkli uchun harakat qiladi. Ular mana shu konfliktlarda o'zini tarafini olgani uchun, o'sha sinfdoshini tarafini oladi, o'rtog'ini tarafini oladi, yoki dindoshini tarafini oladi, millatdoshini tarafini olish natijasida ijtimoiy hamjihatlikni mustahkamlaydi. Demak, to'rtinchisi mas'uliyatlarni ta'minlash. Agar jamiyatda konflikt bo'ladigan bo'lsa, raqobat bo'ladigan bo'lsa, o'z manfaatlariga demak jiddiyroq yondashuv paydo bo'ladi. Beshinchisi innovatsiyalarga ko'maklashish. Raqobat bo'lmasa, konflikt bo'lmasa, innovatsiya bo'lmaydi. Agar yomon mashina ishlab chiqarilgan bo'lsa, mana yaqinlarda o'zimizda ishlab chiqaradigan mashinalarni temir tersak u bu deb haligi juda ko'p haligi naqalab tanqidlar ko'payib ketdi. Damasla chiqib ketdi konfliktdan, to'g'rimi? Chunki ular yaxshi ishlanmagan edi. Va natijada kuchliroq, yaxshiroq bo'lgan mashinalar chiqib boshladi. Malubiler chiqib boshladi, GM'lar chiqib boshladi, to'g'rimi? Qimmatroq, lekin yaxshiroq, sifatliroq mashinalar chiqib boshladi. Innovatsiyalar kengaydi. Demak, konfliktda yana bir roli bor. Demak, bu muvozanat quvvati. Jamiyatda muvozanatni saqlash uchun konfliktlar juda ham muhim. Mana shu muvozanat yo'qolishi mumkin. Agar biz kimdir bizni haligi anaqa qilib o'tsa, deylik, oyoq osti qilsa, bizni nimamizdir olib qo'ysa, deylik, qo'shningizni uyiga kirib televizorini olib chiqib ketib bilasizmi? Yo'q, olib chiqib keta olmaysiz. Nima uchun? Bu yerda kuchlar o'rtasida kuch dinamikasida muvozanat bor. Agar shunaqa qilaversa, boshingizdan bitta uradi, qo'lingizdan televizorni olib qo'yishi mumkin, to'g'rimi? Demak, muvozanat quvvati paydo bo'ladi jamiyatda.
Yettinchisi munozara va muloqotni rivojlantirish. Qachonki jamiyatda konflikt bo'ladigan bo'lsa, biz o'zimizni tushuntirib berishga ko'proq harakat qilamiz va natijada biz munozaralarda muloqot rivojlanishiga sabab bo'lamiz. Sakkizinchisi qadriyatlarni sinab ko'rish va qayta tasdiqlash. Agar jamiyatda qaysidir qadriyatlar buzilayotgan bo'lsa, qaysidir guruhlar bunga qarshi kurashadi va natijada qadriyatlar sinaladi. Agar bu yaxshi narsa bo'lmasa, bizni jamiyatimizdan chiqib ketishi mumkin va ijtimoiy normalarning eng yaxshilari bizda saqlanib qoladi. To'qqizinchisi, ijtimoiy adolatni targ'ib qilish. Qachonki jamiyatda konflikt bo'lsa, demak biz ijtimoiy jamiyat ustida kurashayotgan bo'lamiz. Nazorat qilish va yarashtirish. Demak biz konfliktlarni nazorat qilishni ham yo'lga qo'yamiz. Va juda ko'p holatlarda konfliktlarni bartaraf qilish bilan shug'ullanamiz. Demak, konfliktni roli ham konfliktlarni nazorat qilish bo'ladi. Inson taraqqiyoti bu deganda har bitta insonni o'zini ustida ishlashi va o'zini taraqqiyoti degan narsalarga e'tibor beramiz. Yana nimalar bor? Sizlar yana shundan boshqa yana nimalarni ko'rasizlar? Konfliktlarni demak jamiyatdagi funksiyasida. Vaqtimiz bo'lib qoldi manimcha, to'g'rimi? Agar demak savollar bo'lsa, endi man savollarga javob berishim mumkin.